Assalomu alaykum do'stlar, yangiliklarimiz chiqqan Qo'qon Stenka bozoridan bilamiz qancha? 65 ming, 54 dan 60 gacha razmerga tushadi. 54 dan 60 gacha 65 ming so'mdan mana uzun ko'ylak lozim do'stlar. Razmerga tushadi. Bu endi ranglarimi endi? Ha, расцветка lar. Расцветка lar, ha? Yana ochilmaganlari ham bor. Bularimiz qancha? Bular 100 minglik. 100 minglik. Yukka bir yuk. 100 minglik. Ha, lozimni ham ko'rsatib qo'yaylik shu joyiga. Oxirigacha ko'ramiz. Arzonlari ham bor do'stlar. Mana keng ishlangan do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Брюк. Duyun shtampil. 56 gacha. 56 gacha ekan, 46 dan. Bularimiz qancha berdi? Bular 40 ming so'm. 40 ming so'mdan ekan. Siling shtampil. Sinflarga tushadi bu. Ha, sinflarga. Sinflarga tushadi bu 40 ming so'mdan. Hozir ham trendda ketyapti расцветка lari. Tepadagimiz qancha? 45 ming so'm. 45 ming so'mdan. Narigichi to'g'rimda Bular turibdi. hammasi shu hatto yarmigacha 45 ming. Yarmigacha 45 ming so'm ekan, bag'ichi Nari 50 ming so'm gacha. 50 ming so'mdan to'g'ri hammasi. Ha, 50 ming so'mdan ekan. Bularimiz-chi? 65 mingliklar. Bular. 65 ming so'mdan. 50 ming. Bularchi 55 ming so'mdan ekan. Silim Siling. shtampili. Nomeringiz nechi edi? 90lik. 90lik 588 588 88 88 33. 33. Shu nomerga telefon qilaverasizlar do'stlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlari bor.